Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Chimgan traktorni zavoddamiz. Bugun sizlarga TT traktorlar bo'yicha informatsiya beramiz. Bizda Chimganda o'zi 3 xil traktorlarimiz bor. Bu birinchisini boshlaymiz. Bu 404 TT traktorimiz. Bu 40 ot kuchli, 4 poshinli, orqa oldi tortadigan, 60-70 qatorli tushadi. Orqasida silindri ham bor. Vomi 540 mingga aylanadi. Bu o'zi mo'ljallangan traktor 10 gektarga bog'dorchilik dalaga ham ishlatsa bo'ladi. Bu o'sha ikkinchi modelimizga o'tsak, bu 504 TT traktorimiz. Orqa oldi tortadigan, bu 50 ot kuchli, 4 poshinli bu ham. Orqasida bunda ham silindri bor. 60-70 qatorlar tushadi. Bu уже 15 gektarlarga mo'ljallangan, dalaga bog'dorchilikka ham ishlatsa bo'ladi. 3-chi modelimizga o'tsak, bu 504 TT kabinali. Bu orqa oldi tortadigan, bu reversli. Kabinasida magnitofon, konditsioner, pechka bilan jihozlangan. Bu 50 ot kuchli, 4 poshinli. Bu ham 15 gektarlarga mo'ljallangan. Mana shu bog'dorchilik dalaga ishlatsangiz bo'ladi. Narxlarga o'tsak, 404 traktorimiz narxi 10 ming, 504imiz narxi 10500, kabinali 13500. Kimga shu traktorlar qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga bemalol murojaat qilinglar. Sizlarni Chimganda kutamiz.